O'zbekistonda sud tizimining shaffofligi. So'nggi paytlarda bu fikrlar ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda ko'p yangramoqda. Shu o'rinda savol tug'iladi. Jurnalistlarning ochiq deb e'lon qilingan sud jarayonlariga kiritilmasligi qanday me'yoriy hujjatlar bilan asoslanadi? O'zi umuman sudyalar qay tartibda ishga olinadi va qay tartibda ishdan chetlatiladi? Bu borada o'tkazilgan ommaviy so'rovlar qanday natijani ko'rsatyapti? Sudyalar Oliy kengash tomonidan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ana shunday masalalarga oydinlik kiritildi. Matbuot anjumanida dastlab sudyalarning qay tartibda ishga olinishi va bugungi kunda O'zbekistonda qancha sudya faoliyat olib borayotgani, vakant joylar haqida ma'lumot berildi. Bugungi kunda amalda faoliyat yuritayotgan 1252 ta sudyadan 572 nafari 5 yillik muddatga, 616 nafari 10 yillik muddatga va 64 nafari muddatsiz davrga tayinlangan. 2021 yil 17 avgust holatiga respublika sudlarida jami 79 ta sudyalik lavozimlari vakant. Bu umumiy bo'sh joylarning 5.9% ni tashkil etadi. Xuddi shu davrda o'tgan yili bu ko'rsatkich 17.1% ni tashkil etgan, ya'ni o'tgan yilga qaraganda hozirda o'sha vakant joylar 3 baravar kamaydi. Tadbir doirasida joriy yilning 6 oyi davomida qancha sudyaga nisbatan intizomiy chora ko'rilganligiga ham aniqlik kiritildi. O'tgan 6 oy ichida 12 nafar sudyani vakolatni muddatdan ilgari tugatildi. Bular orasida sudyalik odob-axloq kodeksini buzgani ham bor. Bular orasida hali sud uchun tashkil qilishda beparvolikka yo'l qo'ygani ham bor. Odil sudlovni amalga oshirishda qonunni qo'pol ravishda buzganlari ham bor berdi. Bu tabiiy bor bu narsa. Jinoiy javobgarlikka korrupsion holatlar bo'yicha javobgarlikka tortilganlar yo'q 6 oy hisobida. O'tgan yili bitta shunaqa holat bo'lgan holat. Anjuman davomida jurnalistlar tomonidan ayrim sudyalar ochiq sud jarayonlarini ommaviy axborot vositalari orqali yoritilishiga to'sqinlik qilmasligi, ayrim sudyalar esa muntazam ravishda jurnalist va blogerlarning sud jarayonlarini omma e'tiboriga havola qilishiga qarshilik qilishi masalalari ham o'rtaga tashlandi. Ayrim sudyalar muntazam ravishda ruxsat berishadi, ayrimlar muntazam ravishda ruxsat bermaydi. Shunday holatda monitoring o'tkaziladi, masalan, kengash tomonidan nima uchun bu sudya doimiy ravishda ommaviy axborot vositalari yoritilishiga qarshi qanaqadir o'rganib ko'riladimi, uni faoliyatiga baho beriladimi? Sudda ikki tomon bo'ladi. Ikkala tomonlarning fikridan kelib chiqib, sudga raislik etuvchi tomonidan hal qilinadigan masala bu. Endi kimdir muntazam ruxsat beradi deysiz, kimdir muntazam ruxsat bermaydi deysiz. Bu bo'yicha alohida monitoring olib borilmaydi. Matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari vakillarining barchasi ham o'z savoliga aniq javob olishga muvaffaq bo'lmadi. Ayrim savollarga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi vakillari tomonidan javob berilishi mumkinligi bildirildi. Nodirbek Shamsiddin, Asror Ibrohimov, Yoshlar.